Azizlar, mening YouTube telekanalda Omon Omon dasturi davom etadi. Feruzaxon, bilasizmi, ko'pchilik yurtdoshlarimiz xuddi sizga o'xshab telefonni bir xil holatda ishlatishadi. Ya'ni bosh birozgina egikroq bo'lgan holatda ishlatishadi. Lekin bu zarar yaxshigina, bilasizmi nimaga? Bilaman. Chunki inson boshining o'rtacha og'irligi 5 kiloga teng. Agar u 15 derece egilse, ağırlık 12 kiloga. Agar 30 derece egilse, ağırlık 18 kiloga. Agar 45 derece egilse, ağırlık 22 kiloga. Agar 60 derece egilse, 27 kiloga tenglasharkan. Bu esa albatta bo'yin umurtqamizga shikast yetkazishi mumkin. Yana bir ma'lumot, aziz bekajonlar, go'zal ayollar, agarda biz telefonimizni mana shu holatda tutadigan bo'lsak, bizning muammolarimizdan biri baqbaqalarimiz paydo bo'lishi boshlaydi va albatta bu bizning go'zalligimizga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun doimo go'zal bo'lib yuraylik. Azizlar, mana shunday aloqa kayfiyatda biz dasturimizni davom ettiramiz va navbatdagi aziz mehmonimizni taklif qilishimiz mumkin bo'ladi studiyamiz. Ular sizu bizni sevimli boshlovchimiz tele hamda radio boshlovchi Muzaffar Mirzabek bo'ladilar. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zafar aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Yosharib ketibdilar. Sirini o'rgating bizga. Sir oson. Aha. Sir juda ham oson. Ertalab faqat vohli turish kerak. Asha muammoda Bahodirda sherik. Limonli suv ichish kerak. Va o'zi uchun 5 daqiqa jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish kerak. Bo'ldi. Bor yo'g'i shu. Ha, u zalga chiqib tosh ko'tarish shart emas. Aha. O'zini qiynab 5 daqiqa ertalab bir daqiqa o'tirib turing, to'xtamasdan epla olmaysiz. Oson ko'rinadi. Bir daqiqa o'tirib tursang, bemalol qilaman deydi-ku. Lekin bir 3 marta, 4 marta o'tirib turganingizdan keyin dod duvarasiz. Qasdan qolish boshlanadi. Ajoyib tavsiyalarni eshitdim katta tongdan. Muzaffar aka, biz yuqorida telefon haqida, telefonni qanday holatda foydalanish haqida suhbatlashdik. Siz kuniga qancha vaqt telefondan foydalanasiz va qanday holatda telefoningizni tutasiz? Qaysi ma'noda foydalanish nazarda tutasiz? Qo'rqoqda gaplashishmi yoki ana ijtimoiy tarmoqda yashashmi? Ijtimoiy tarmoqlarda shu bosh masalalarda biz gapirdik, chunki uni har xil holatida sog'liqqa har xil holatdagi zararlari bor ekanda. Albatta, u rahmatli bu maytardilar, bolam telefon chiqdi, balo chiqdi dedilar. To'g'ri aytibdilar. Telefondan o'zimga kerak ma'lumot olish uchun ijtimoiy tarmoqda foydalanaman. Qo'ng'iroqlarga o'sha albatta jing'iroq bo'lganda javob beraman, telefondan esa asosan mana shunday tarzda foydalanaman. Pastki holatda demak. Yo, soatga bormaydi. Soatga bormaydi. Yo'q, soatga bormaydi. Masalan, efirimga tayinlanadigan bo'lsam, bir 40-45 uzoq 1 soatga borishi mumkin. Shunda ham farzandlarimga ham shu narsani o'rgatganman. Kompyuterda ishlaydimi, noutbukda ishlaydimi, telefonda ishlaydimi? 15-20 minut ishlagandan keyin bir 5 minut, 10 minut sal aylanib uyga qarab. Hozirgi kunda nima ko'p? Serial ko'p. Har bir serialga agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, bizadagi seriallarda bu narsani hali ko'rganim yo'q. Chet el seriallarda yoki biron bir ko'rsatuvda ahamiyat bersangiz, bir 10 12 15 daqiqa voqea bo'lib turib, keyin orasiga musiqa yoki qo'shiq qo'shiladi. Sababi inson o'sha dam olish uchun. Ha, ma'lumotni olib, uni hazm qilish kerak-da. Hazm qilmasa, hamma ma'lumot ustimiz tushursa, oxiri bosh achib ketadi-ey bo'lmaydi bu serialing. O'chirib qo'ya qoldim. Albatta. Chet elda aynan ko'p kuzataman men televizor orqali o'sha seriallarda yoki ko'rsatuvlarda albatta komediya janrida ko'rsatuv bo'ladimi, boshqami? O'sha 10 12 daqiqa kuldirgandan keyin albatta bitta qo'shiq bilan yoki reklama bilan buni televizorga qilib turamiz. Muzaffar aka, bugungi kun tarixiga nazar tashlar ekanmiz, 17 yanvar sanasi butun dunyoda ixtirochi bolalar kuni ekan. Endi har bir yoshlar bolalik paytimizda o'zimiz nimadirlarni ixtiro qilib ko'rganmiz, nimadirlarni buzib ko'rganmiz, nimadirlarni tuzatmoqchi bo'lganmiz. Siz bolaligingizda nimalarni buzgansiz-u, nimalarni tuzata olgansiz?
Esla olasız mı? Nimadir ixtiroq ko'rishga harakat qilgan mısınız? Bolalikda hammada bo'ladi. U radio bo'lmagan mabodo. Har doim o'sha gruzovoyim bo'lardi, mana shunda katta. Yük mashinasi. Plastmassada yük mashinasi. Şunu sochib tashlab yig'sam nimadir ortib qolardi har doim. Qaysi har doim nimadir ortib qolardi. Ehtiyot. Keyin rahmatli to'g'ab aytardi, yaxshi ustidan nimadir ortib qolish kerak edi. Albatta bolalikda juda ham orzularingiz osmon bo'ladi. Fantaziyangiz zo'r ishlaydigan bo'ladi. Ayniqsa biron bir kitob o'qisangiz, ketdi ichiga kirib ketib qolasiz. Aynan o'sha bolaligimda sariq devni minib asarni Xudoyber To'xtaboyevni asarni o'qiganimda miya kishib ketganda bo'ldi, tamam, men ham sehrli qalpoqcha topishim kerak deganman. Yo'llarimdagi orqa qidirganman, arla chaqib ish qilib. Baribir bo'ladi bolalarda nimadir ixtiro qilish. Keyin fizika darsida ishqoz bo'lib qolganim aynan sinf rahbarimiz Shoira opa bo'lardilar. Birinchi darsda aynan fizika sal qorong'iroq xona edi bizada-da. Tajriba o'tkazish ko'rsatganlar anaqalarda ko'rib, iskralar chiqishini ko'rib, vuh deganmiz. Endi buni uyda sinab ko'rishim kerak dedingiz. Nimadan qana qilib? Bunda qarasangiz ikkita zoldirga o'xshaydi. Lekin katta disk aylangani hisobiga ular bir-biriga zarar beryapti. Nimaga bunaqa bo'yapti? Qana qilib bo'yapti? Boshlangan izlanish, qidirish, nimani qilib ko'rasiz, uni qilib ko'rasiz, nimaga chiqmayapti deysiz? Fizika qiziqish boshlangan. Kimyo o'qituvchimiz rahmatli Alim aka degan domlamiz bo'lardilar. Kimya, kimyo darsi butun hamma bolani o'ziga jalb qoladigan. Chunki arzimagan bitta kichkinagina parashyotga shunday sollarda guv o'tib ko'pirtsa hamma hayratda bo'lardi. Xuddi ali sirkka borib, ali iljanish narsasini tomosha ko'rgandek. Ana u darsga ikkichilar ham kirardi hammada. Bugun nima tajriba olgan bo'lsa tomosha qilish uchun. Albatta, albatta. Image masalasida katakli deymizmi yoki to'q rangli kostyumlar kiyishdan hech ham qo'rqmaysiz. Chunki siz yoshingizda ko'p insonlar baribir injiq bo'lib qoladi va uncha-muncha odamlar mana shunday rangli kostyum pidjaklarni kiyishni xush ko'rmaydi. Olovrang bitta kostyumlari bor. Ayniqsa bizni hayron qoldiradi. Image masalasida kimdir bilan hamkorlikda ishlaysiz? Imijim qizlarim. Aha, shuning uchun rangli. Va albatta ajoyib inson bor, zo'r tikuvchi, mana qadirdon akam Feridun. Ular aynan taklif beraman, bir boshqacharoq narsa qilib bering desam, ranglar tashlaydilar. Mana bunaqa anaqa bo'ladimi, bo'ladimi deb. Albatta ular tik beradi o'sha kiyimlarimni Feridun va magazinlarni, do'konlarni aylanib yurganda noodatiy rang, noodatiy ko'rinishdagi o'sha kostyumlarni xarid qilishga harakat qilaman. Va mana yaqinda televizorda Petrosyanni bitta kiyim kiyib chiqqanini ko'rdim-da, rasmga oldim. Ertangi o'sha Fardinakani Feridunga ko'rsataman buni. Haqiqatda bir boshqacha rangda, aytdim, "Uh" dedim. Deb mashina tiktirishim kerak ekan. Mana Muzaffar aka, 2024-yilni ham qarshi oldik. O'tgan 2023-yil sizga qanday yil bo'ldi va qanday hodisalar bilan sizni yodingizda qoldi? Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, deyarli bir yil to'xtab turgan ko'rsatuvimni yana qayta efirga qo'ya oldim. Radio va televizionadami? Televizionada, yangicha talqinda. Zinamazan intellektual o'yinni. Bo'ldi, bo'ldi. Yangicha talqinda yo'lga qo'yib oldim yana. Bu meni o'zim uchun ham va jamoam uchun ham bu yangi bir motivatsiya bo'ldi, yangi bir kayfiyat bo'ldi, yangi bir yutuq bo'ldi sababi hozir kunda to'g'risini aytaman, xafa bo'lsa ham bo'lishmasa, hozirgi kunda yoshlar kitob o'qimaydi, telefonda yashaydi, ertalab ko'zini ochib bilan telefonga salom beradi. Va buning ta'siri juda ham sezilyapti. Albatta, va intellektual baribir har bitta kanalga intellektual bitta o'yin kerak. Loyiha kerak. Albatta, loyiha kerak. Sababi tomosha qilib o'tirgan tomoshabiningiz hammasi yosh bolalar emas-u. O'shani yo'lga qo'yib oldim. Mana o'g'lim IT sohasida 2 yildan beri o'qiyapti. Hali o'zi maktab o'quvchisi, 9-sinfda o'qiydi. Dizaynerlik kursini mana bitiryapti. Mana yaqinda bitiradi. 3 yildan beri o'qiyapti, programmani o'rgandi. Endi hozir dizaynlikni. U hammamizni hayratga solib, uyimizni o'zi boshqatdan loyiha qilib chiqdi. Ya'ni o'qituvchisi aytibdi, o'zingizlar uyinglarni
bir loyihasini qilinglar, qani bir ko'ring debdi. De u o'zi chizib qatga nimani joylashtirishlarni hamma narsalarni 3D formatda o'sha maydoni, lekin har xil ko'rinishdan tepadan, pastdan. Men hayron qoldim, uyga kirib telefonida o'lchaydigan bor ekan. Davolib bilan u davolib o'lcha yuribdi men. Murobtaga deyman deysiz. Murobtaga nima qilyapsiz? Nega unaqa deysiz? Rahmatli dodamdan ismlarini qo'yganman, o'sha sansir olmayman. Ha, ha, ha. Murobtaga nimaga unaqa qilsam, yo adajon shuni o'lchab olay kerak bo'libdi dedi. Nimaligadir o'lchayotgan bo'lsam, u shuni chizgan ekan, o'qituvchisiga ko'rsatibdi, o'qituvchisi keyin chaqirdi. Oka juda ham zo'r dedi. Endi biz yaqinda bitiradi, buni biron bir o'sha dizayn anaqasiga ishga bering. İş organ turursan. Bu da o'shanga xop dedim. Endi bitta yaxshi air design group bor. O'sha yerga ishga bermoqchiman. Ya'ni haftada 2 marta bo'lsa ham borib, o'z uchun tajriba orttirib tursa. Albatta. 10-sinfni bitirgandan keyin qarabsiz, ishga kiradigan payt bo'lib qoladi. Chunki bu zamonaviy sohada baribir ko'p yoshlar shunga qiziqyapti. Albatta. Endi Muzaffar aka, televiziya va radio haqida suhbatlashsak, sizga qaysi efirni olib borish qulay va zavqli? Televiziyadagi efir, radio. Nima uchun? Çünkü radyo etadi ko'zim ochib ko'rganim deydi-ku. Ko'zim ochib taniganimda radyo mikrofonni ko'rganman. Birinchi 5-sinfda o'sha radyoga borganimda. 5-sinfda? Ha, 5-sinfda. Yo'qoy. U paytda pioner ertaligi bo'lardi. O'shanda boshlovchi edim. Keyin alanga bo'lgan. Davlat radiosida ishlardik. Aynan radyo bo'lgan. Va FM diapazonda birinchi bo'lib o'zbek zabon boshlovchisi Nazira Inoyatova bilan men bo'lganman. Birinchi FM ochilganda Grand Radios. Va aytmoqchimanki, radio menga zavq beradi. Birinchidan, radioda jonli efir. Mazza qilishingiz. Ikkinchidan, men bu yoqda dunyoni tashvishi bo'lsa ham, mikrofon oldiga kirganingiz hamma narsani unutasiz. O'zingiz dunyoingiz bo'ladi. Sizga bo'lgan takliflardan ham voz kechgan ekansiz. Televiziya emas, men radioda faoliyat yurgizaman degan. Albatta, albatta. To'ppa-to'g'ri. Davlat televiziyasi ishlaganimda ham ketishimga sabab shu bo'lgan. Yo'q, xususiy radioda ishlamasdan bizdan radioda ishlagin deyishgan. Xo'p deganman, faqat pultni o'zimga berasizlarmi deganman. Yo'q deyishgan. Pultni o'zimga bersangiz, mazza qilib ishlayman. Chunki xususiy radioda borgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, bilasizlarki, bitta boshlovchining o'zi ham telefonga, ham kompyuterga, ham musiqaga, hamma-hammasiga bitta o'zi. O'zi boshqaradi. Albatta. O'shanda siz mazasini tushunasiz va adrenalin his qilasiz. O'shanda. O'ziga yarasha qiyinchiligi bor bo'lsa kerak. Bir vaqtning o'zida samolyotni boshqarayotgan pilotdek bo'lar ekanlar-da. Assalomu alaykum. Samolyotni olsang, avtopilotga qo'yib qo'ysang, o'zi ketadi. Radio qiyin-da. Javobgarligi bor. Endi ko'pchilik muxlislar sizni boshlovchiligingizni va sizni efirlaringizni eshitishiga yana bir sabab bor. Bu o'sha Ha yo'q o'yini. Ha yo'q o'yini. Bu ha yo'q o'yini. Bu o'yinda ishtirok etib ko'raman derdim, lekin qo'ng'iroq qilib tusha olmasdim. Bizda shunday imkoniyat bor. Hozir bu baxt bor bizda. Lekin hammani yutqizamiz. Sizdan boshlaymiz-da, ha? Bo'ldi. Xo'p. Mayli, o'zi 3 daqiqa o'yinlardi, 1.5 daqiqa. 1.5 daqiqa deyarli hozir. 1 daqiqaga yetib borsak ham katta gap. Yetib borasiz. Boshladik. Necha yildan beri boshlovchilik qilasiz? 3 yildan beri faoliyat olib boraman. Televiziyada. Televiziyada. Ha, keyin dublyajda ham ishlayman dedingiz-a? Ishlayman. Qaysi kinolarga ovoz bergansiz? Seriallar, filmlar. Asosan seriallar. Multfilmlar. Qaysi multfilm? Prostaklashina emas. Elza. Ha, bolalar multfilmi. Masha va ayiq. Juda ham ko'p multfilmlar. Juda ham ko'p. Bor, ikkita multfilm sanaysiz, juda ham ko'p dedingiz. Hammasi sizda yo'qmi deyman-da? Hozir yutqizib qo'yaman deb aytmayapman. Aytmayapman? Ichida ha degan multfilm bormi? Hozir siz ichingizda filtr qilib gapiryapsiz-da, to'g'ri? Shunaqa. Qaysi institutni bitirgansiz? San'at institutini. Qaysi mutaxassislik bo'yicha? Drama va kino fakultetini bitirganman. Drama va kino nima fakulteti nima? Aktyorlikmi? Aktyor, drama va kino. O'zingiz o'yin, ha, aktyorlik dis bildingizmi? O'zimni qancha boshqarishga harakat qilsam ham. Qo'yma, 1 daqiqaga bordingiz. Bordimi? Xayriyat. Aytdingiz 1 daqiqaga bormasam kerak edingiz. 1 daqiqaga bordingiz. Tayyormiz. Bo'ldi. Nima xayol parishon? Ko'chada mashinangiz qolib ketdimi? Yo'q, ko'chada. Bo'ldi. Aytdim. Yo'q. O'yin boshlanmasdan tugatilgan shu bo'ladi. Pam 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 bo'ldi hozir.
Men sizdan ancha yaxshiroq ekanman. To'g'rimiz aka. Boshladik deyishki, boshlanmasa-yu, lekin baribir xayol yo'di. Yo'q deysiz-da. Muzaffar aka, xabaringiz bor. Omonomon dasturida biz oldin ham bor edi. Muxlislarimizni salom tabriklarini yo'llar edik. Mana yangi studiyadan keyin birozgina to'xtatib qo'ygan edik. Hozir yana faoliyatni boshlaganmiz. Ya'ni teletomoshabinlarimiz o'zlarini salom tabriklarini bizni Telegram botimizga yo'llashlari mumkin bo'ladi. Va mana shu yerga kelgan qaynoq salomlar bor. Yo'q demasangiz o'qib bersam. Birozgina vaqtingizni. Bir narsa borki, o'qishingizni oldin aytmoqchiman. Aynan yozgan tomoshabin kutadi-da uni. Kutadi, to'ppa to'g'ri. De, oldingizga yetadi, uydingizlarga yetadi, oshnog'alarga qo'ng'iroq qarab tur, hozir meni tabligim o'qing deydi. Bu ham insonga zaq bag'ishlaydi. Kimgadir ertalabdan zo'r kayfiyat taqdim etgan bo'lasiz. Albatta. Kun davomida sizni bir umr eslab yuradi o'sha. Ya Bahodirmi, u yaxshi bola deydilar, men hozir. Men o'qib beraman. Demak, mana shunday salom tabriklar kelgan. Assalomu alaykum, omon-omon ko'rsatuv ijodkorlari. Bugun o'g'limni Sultonbekni tavallud kunlari 7 yoshni qarshi olganlar, lekin bu 10 yanvar kuni bizga yo'llangan ekan. 10 yanvar kuni ular o'zlarini 7 yoshliklarini qarshi olgan ekanlar. Onajonlari, yaqin insonlar nomidan ularni tabriklaymiz. Iltimos, zafarlar tilab qo'ying onajonlari Isoq va Odinaxon nomlaridan deganlar. Onajonimiz nomlaridan tabriklaymiz. Jajji O'zbek o'g'lonini 7 yoshni qarshi olgan ekanlar. Yana bir tabrikimiz bor. Assalomu alaykum. Omonomon ijodkorlari ko'rsatuviga omad tilaymiz. Bugun o'rtog'im Muzaffar Shodmonqulovni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Bolalarini baxtiga sog' omon bo'lsin deya Jizzaxdan yetib kelgan mana shunday tabriklarimiz. Jizzaxliklarga alangalik salom yo'llaymiz. Mana shunday gaplar, Muzaffar aka, tashrifingiz uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Ajoyib suhbat bo'ldi, siz bilan miriqib gaplashdik. Salomat bo'linglar, ishlaringizga rivoj. Rahmat. Ko'rsatuvlar reytingi baland bo'lsin. Birozdan so'ng esa dasturimizga zamonaviy estrada xonandasi Nargiz tashrif buyuradilar. Bir suhbatlarda Bahodir, Nargiz, men farzandli bo'lgunimga qadar baxtli edim degan ekanlar. Nahotki uzoq kutilgan farzand Nargizning baxtiga rahna solgan bo'lsa. Buni esa albatta o'zlaridan birozdan so'ng bilib olamiz. Ajdar, biz esa hozir dasturimizni Gollivud olamidagi qaynoq yangiliklar bilan davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham biz hamkasbimiz Mahmud Ali Gusenovga murojaat qilamiz. Marhamat.